o'lsang kim yig'laydi saksoninchi bob sukut qasam yodini qabul qil iroda kuchini tarbiyalashning usullari ko'p shulardan biri sukut qasam yodidir hattoki unchalik ko'p muddatga bo'lmasa ham sukut saqlash bu o'zingizni o'zingiz idora qilishni va iroda kuchini tarbiyalash demakdir zero gapirib yuborish xohishini yengish uchun butun irodani ishga solishga to'g'ri keladi juda ko'pchiligimiz keragidan ortiq gapiramiz biz o'z fikrimizni imkoni boricha aniq va qisqa ifoda etmaymiz faqat kerakli xabarnigina ma'lum qilmaymiz buning o'rniga bulbuli go'yo bo'lib sayrab ketamiz shuning o'ziyoq bizda ichki intizom yetishmasligidan shohidlik beradi intizom faqat kerakli gapni aytishni bu bilan bebaho mental quvvatni iqtisod etishni talab qiladi aniq ta'riflarga ko'ra asoslangan qisqa nutq ruhiy sokinlikning alomatidir siz bugunning o'zidayoq ichki intizomingizni jongina usul yordamida mustahkamlashingiz mumkin hafta mobaynida har kuni 1 soatdan sukot saqlashga ond iching belgilangan vaqt mobaynida churq etib og'iz ochmang agar juda zarurat tug'ilsa berilgan savolga aniq javob berish bilan kifoyalaning faqat uni tushunarli tarzda ifodalang kechagi televizor ko'rsatuvidan tortib kelgusi yil yozda qayoqqa borishni mo'ljallayotganingizga qadar sharillatib aytib tashlamang sukut ontini odob va ochiq chehra bilan saqlang ontdan maqsad yaqinlaringiz bilan urushtirib qo'yish emas sizni kuchliroq qilish irodangizni mustahkamlash darhaqiqat oradan bir necha kun o'tar o'tmas siz yuzaga kelgan holatlarni yaxshilab nazoratga olayotganingizni o'zingizning quvvatga to'lib borayotganingizni his qilasiz natijalar bo'yicha hukm chiqaring ular o'zlari haqida o'zlari gapirishadi